AudioJungle. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov davlat tashrifi bilan O'zbekistonga keldi. Bu haqda O'zbekiston prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Prezident Gurbanguli Berdimuhamedov boshchiligidagi delegatsiya samolyoti Toshkent xalqaro aeroportiga qo'ngan. Aeroportda faxriy qorovul saf tortgan Turkmaniston rahbarini O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov kutib oldi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedovning davlat tashrifi doirasidagi asosiy tadbirlar Ko'ksaroy qarorgohida bo'lib o'tmoqda. Bu yerda mehmonni rasmiy kutib olish marosimi o'tkazildi. Qo'shni davlat rahbari sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Kutib olish marosimidan so'ng davlat rahbarlari o'rtasida tor doirada muzokara boshlandi. Ko'ksaroydagi muzokaralar yakunida ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'ldi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar bermoqda. Shavkat Mirziyoyev va Gurbanguli Berdimuhamedov qo'shma bayonot imzoladi. Hududlararo hamkorlikni rivojlantirish, savdo uylari ochish, ishbilarmonlar kengashi tashkil etish bo'yicha, shuningdek transport, tranzit, qishloq xo'jaligi, fan texnika, kasaba uyushmalari, sport va boshqa sohalarga doir 17 ta hujjat imzolandi. Bundan tashqari tashrif doirasida oliy o'quv yurtlari o'rtasida va axborot kommunikatsiya sohalarida 15 ta hujjat qabul qilindi. Ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuvda prezidentlar muzokaralar odatdagidek ochiq va samimiy ishchanlik ruhida o'tgani, erishilgan kelishuvlardan xursandligini ta'kidladi. 2017-yil O'zbekiston va Turkmaniston munosabatlarida tarixiy yil bo'ldi. Hozirgi kunda hamma kelishuvlarimiz to'la amalga oshirilyapti. Bugungi uchrashuvimiz ham juda samarali bo'ldi. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni chuqur, har tomonlama muhokama qildik. Shuni alohida ta'kidlamoqchimanki, bu borada hal etilmagan masalalar qolmadi. Barcha yo'nalishlar bo'yicha o'zaro anglashuvga erishdik. Shu asosda mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish istiqbollarini belgilab oldik. Biz nimaiki qilayotgan bo'lsak, xalqlarimiz uchun, bolalarimizning kelajagi uchun, dedi Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 2018-yil 24-apreldan boshlab valyuta operatsiyalari bo'yicha buxgalteriya hisobi, statistika va boshqa hisobotlarni yuritish, shuningdek bojxona va boshqa majburiy to'lovlar uchun xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan quyidagi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra 1 AQSh dollari 9 so'mga arzonlagan va 1 dollar 8068 so'mi 17 tiyinga teng bo'lib turibdi. Yevro kursi esa 60 so'mga tushib 9899 so'mni tashkil qilgan. 1 Rossiya rubli kursi 3 so'mga ko'tarilib 131 so'mga yetgan. Fevral oyi boshida 8200 so'mga yaqinlashgan dollar kursi keyingi haftalar davomida uzluksiz arzonlab kelmoqda. Eslatib o'tamiz, valyuta qiymatini belgilash chog'ida O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmagan. Avval xabar berganimizdek, Toshkent shahridagi Talabalar shaharchasining yoshlar markazi binosida Qur'oni Karim musobaqasining respublika bosqichi boshlandi. Unda quyi bosqichlarda g'olib deb topilgan 139 nafar, 89 nafar yigit va 50 nafar xotin-qiz ishtirokchi qatnashmoqda deya ma'lum qildi O'zA. Qayd etish joizki, musobaqaning dastlabki yilidayoq ishtirokchilar soni 5,5 mingdan oshib ketdi. Musobaqa yigitlar va xotin-qizlar o'rtasida 2 yosh toifasida 18-25 yosh hamda 26-40 yosh o'tkazilmoqda. Ular hifz Qur'oni Karimni to'liq yod olgan murattab qori va qoriyalar va tilovat Qur'oni Karimni chiroyli o'qiydigan muvajjat qori va qoriyalar yo'nalishlarida bellashmoqda. Musobaqa so'ngida jami 36 nafar g'olib aniqlanadi. Hifz yo'nalishida birinchi o'rin sohiblari ota-onasi bilan, tilovat yo'nalishida esa birinchi o'ringa sazovor bo'lganlar hamrohi bilan umra safariga borish imkoniga ega bo'ladi. Musobaqaning hifz yo'nalishida eng yuqori ball to'plagan birinchi o'rin egasiga O'zbekiston prezidenti sovg'asi avtomobil taqdim etiladi. Shuningdek, ishtirokchilar orasidan eng xushovoz Qur'on qorisi, eng yosh Qur'on qorisi va matonatli qori nominatsiyalari g'oliblari ham aniqlanadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tizimida lavozim o'zgarishi yuz berdi, deb xabar qilmoqda IIV rasmiy sayti. Ma'lum bo'lishicha, general-mayor G'ayrat Toirovich Qodirov Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i lavozimiga tayinlangan.
G'ayrat Qodirov bundan avval Toshkent shahar IIB, Samarqand viloyati IIBda ham mas'ul lavozimlarda ishlagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Navoiy viloyati IIB boshlig'i o'zgargandi. Samarqand shahrida O'zbekiston va Tojikiston davlati ishbilarmon doira vakillari ishtirokida O'zbekiston-Tojikiston biznes forumi bo'lib o'tdi, deb xabar berdi O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi axborot xizmati. Uning tantanali ochilish marosimida Samarqand viloyati hokimi Turobjon Jo'rayev va Tojikistonning So'g'd viloyati raisi Rajabboy Ahmadzoda, O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi raisi o'rinbosari Jamshid Urakov ishtirok etdi va nutq so'zladi. Biznes forumni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad ikki davlatning umumiy transport kommunikatsiyaviy imkoniyati va tranzit salohiyatidan to'la foydalanish orqali o'zaro tovar aylanmasi hajmini son va miqdor jihatdan oshirish, sanoat mahsulotlari milliy ko'rgazmasini tashkil etish hisobiga tadbirkorlar o'rtasida kooperatsiya aloqalarini mustahkamlashdan iborat. Unda Tojikistonning 200 dan ortiq ishbilarmonlar hamda 200 ga yaqin mahalliy yirik korxona va kompaniya vakillari ishtirok etdi. Tadbir davomida ishtirokchilar uchun ikki mamlakatda investorlar uchun yaratilgan sharoit, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, soliq va bojxona imtiyozlari haqida muhim ma'lumotlar berilib, mavjud iqtisodiy imkoniyatlar taqdimoti o'tkazildi. Tojikistonlik ishbilarmonlarning tashrifi doirasida ikki mamlakat tadbirkorlari uchun kooperatsion birja ham o'tkazilib, unda ishbilarmonlar o'zaro tajriba almashish, qo'shma investitsion loyihalarni amalga oshirish hamda manfaatli shartnomalarni imzolash imkoniyatiga ega bo'ldilar. Forum doirasida shuningdek Samarqand viloyati va Tojikistonning So'g'd viloyatining ishlab chiqaruvchi korxonalar, tadbirkorlar va hunarmandlar mahsulotlarining ko'rgazmasi tashkil etildi. O'tkazilgan tadbirlar doirasida qariyb 104 million AQSh dollari miqdorida eksport shartnomalari imzolandi. Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdogan NTV telekanaliga bergan intervyusida AQSh Turkiyaga tahdid solayotganini aytib o'tdi. Bu haqda Kommersant.ru xabar bermoqda. Uning ta'kidlashicha, ikki davlat strategik sherik bo'lishiga qaramay, AQSh Suriyadagi kurd kuchlariga harbiy yordam ko'rsatmoqda. Tahdid qayerdan kelyapti? Afsuski, biz o'z pulimizga AQShdan qurol sotib olyapmiz. AQSh va koalitsiya esa terrorchi tashkilotlarga bepul qurol va o'q-dori yetkazib bermoqda, dedi Turkiya rahbari. Toshkent shahrida mashina oynasidan chiqindi tashlagan Matiz haydovchisi jarimaga tortildi. Bu haqda UzNews xabar bermoqda. Aytilishicha, Toshkent shahar YHXBga yengil avtomobillari oynalaridan axlat va turli chiqindilar tashlab ketuvchi haydovchilarga nisbatan chora ko'rish so'ralgan murojaatlar kelib tushgan. Bunday huquqbuzarlik ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 123-moddasida nazarda tutilgan. Kelib tushgan murojaatlardan so'ng ushbu modda bo'yicha birinchilardan bo'lib yuqorida tilga olingan Matiz haydovchisi javobgarlikka tortildi. Toshkent viloyatining Zangiota tumanida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan Bahodir Xolmurodovning uyiga ota-onasi mehmonga keldi. Bu haqda IIB jamoatchilik va avlodlar bilan aloqalar boshqarmasi xabar berdi. 19-aprel kuni soat 16:00 atrofida mehmondorchilikdagi er-xotinning o'rtasida janjal ko'tarildi. Mojaro oqibatida Sho'rcha tumani Ezgulik mahallasida yashovchi 1957-yilda tug'ilgan Bo'ron Xolmurodov turmush o'rtog'i 1960-yilda tavallud topgan G'unchayevaga pichoq urib jarohat yetkazdi. G'unchayeva kasalxonaga yotqizildi. Bo'ron Xolmurodov qo'lga olindi.